Xo'p, assalomu alaykum hammaga. O'sha aytgan video darsimni kichkinagina video darscha qo'llanmacha yozishga harakat qilaman. Hop, boshladik bo'lmasam. Birinchi o'rinda biz tushunishimiz kerak bo'lgan narsa o'sha graf seriy nima va uni qayerda ishlatish mumkin. Xo'p, to'g'risi o'zim uncha yaxshi tushunmayman graf seriy nimaligini, lekin graf seriyda imенно o'sha qanaqadir algoritm bor, masalan, bizni hayotimizdagi osonlashtirishga yordam beradi deylik. Bitta zadacha bor, zadachani proyektni bajarilish ketmaganligini aniqlashda yoki bo'lmasam undan tashqari mana infunksiyalar tanlashda ham o'zining metodlari bor ekan. Bugun sizlar bilan infunksiya tanlashda imенно ko'rib chiqamiz. Qanaqa metodlar ishlatish kerakligini. Xo'p, keling, davay undan oldin men sizga ideal rezultat qanaqa holatda bo'lishini tushuntirib bersam. Yo'q, zadachani sizga tushuntirib bersam. Zadacha nima? Bizda zadacha qarang. 10 ta infunksiyalar ro'yxati bor. Deylik, masalan biz tak. Qolib ketdi. Doskamiz. Tak. Deylik, masalan biz IELTS kursi sotyapmiz. Условно endi aytmoqchi bo'lgan narsam. Xo'p. Influencer tushun. Tak. IELTS kursi sotyapmiz. Bizda qanaqadir influencerlar ro'yxati bor. Masalan deylik. Deylik, masalan, kim bor IELTS influencerlardan? Barno, Kimova. To'g'rimi? Yana kim bo'lishi mumkin? Masalan, Lingua Barno. To'g'rimi? Yana kim bo'lishi mumkin? Masalan, Shohruh Olimov. To'g'rimi? Hozir ochaylik o'zi. Tak, qanday qilsam o'zi kelib chiqishadi. Hop, masalan, Lingua Barno. Masalan, muxtasar English uslubini, to'g'rimi? Ochamiz, yana kelib chiqadi. Tak. Qoladi bormi ekan? Masalan, Abdulaziz Zaylobuddinov. To'g'rimi? Yana ochamiz. Masalan, Kamolat teacher. Yana kim bo'lishi mumkin? Tak. Bu yerdagilarni tanlash ekanmi? Masalan, subyektiv uz bo'lishi mumkin. Subyektiv uz. Ya'ni subyektiv uz sal boshqa nishadanki buni olmay qo'yamiz. Imенно IELTS ga aloqador bo'lsa yana yaxshi deb bizga chunki. Mana ma'rifat bor ekan. Mana shundaylar. Ma'rifat Jamol masalan soni. Xo'p, qarang, bizda influencer tanlayotganimizda doim ikkita zadacha bo'ladi. Birinchisi campaign optimizatsiyasi. Ikkinchisi biz campaign optimizatsiyasi bilan ishlayotganimizda aynan o'sha bizga eng katta foyda beradigan, ya'ni qisqa muddatda qisqa srokda bizga katta ROI o'sha return nima bo'ladi? Eng tez samara beradigan korrupsiya influencerlar bilan ishlashimiz kerak degan narsa. Xo'p, keling, endi buni qanaqa qilishimizni, qanaqa holatda bular tanlashimizni ko'rib chiqamiz. Masalan, bu yerda kimdir o'zining qaysidir nishasida, kimdir katta influencer, kimdir kichik influencer. Agarda masalan bizda hozir oddiy matematikasiga qarab ketadigan bo'lsak, eng oson решение nima bo'ladi?
eng ko'p подписчикni olaylik-da, eng ko'p подписчики bor bilan ishlaylik. O'shanda katta effekt olamiz deb o'ylaymiz. Lekin aslida eng samarali degani emas bu har doim ham. Xo'p, bu har doim ham eng samarali degani emas. Endi samarali yo'lga o'tamiz. Qarang. Xo'p, mana bu tablitsa bor. Tablitsaga influencerlarni men sekin kirib chiqaman. Masalan, birinchisi bu ID'si. ID endi tushunarli. Просто nomer berib ketamiz. Xo'p, keyingisi influencerning ismi. Deylik, Barno Mukimova. Tak, Ingo Barno. Tak, Muxtasar. Ma'rifat, Shohrux. Xo'p, yana kimlar bor edi? Abdulaziz va Kamoliy teacher. Abdulaziz, Kamoliy teacher. Xo'p, 7 ta ekan. Influencer handler, ya'ni bularni usernamelari bizga kerak bo'ladi. Olamiz, qo'yamiz. Tak, olamiz. Qo'yamiz. Olamiz, qo'yamiz. Ma'rifat. Shu dedi. Plus olaylik. Xo'p, hozir hammasi usernamelarini qo'yib chiqdim. Endi obunachilar sonini qo'yib chiqamiz. Xo'p. Deylik, Abdulazizda qancha ekan? 36.9. 36.9. Okay. Tak, hozir hammasi qo'yib chiqaman. Xo'p, mana buni qo'yib chiqdik. Endi buni qo'yib chiqqanimizdan keyin tags who degan bizda kolon bor, ya'ni o'sha ustun. Bu nima degani? Qarang. Bu qaysi influencer bir-birlaridan orasida kimlarni tag qiladi va kimlardan tag bo'lgan degan narsa bor. Ya'ni bu bizda o'sha influencerlar orasida bir-biridan interaction bo'lganini ta'minlaydi. Endi hozir analiz qilib chiqsangiz bilishingiz mumkin. Men hozir bilgan. Xo'p, deylik, masalan, Barnopa kimlarni tag qilganlar? Dingo Barnoni qilganlar, to'g'rimi? Sal qilganlar, Ma'rifat qilganlar. Tak, Shohruxni qilgan bo'lsalar kerak, Abdulazizni qilmaganlar, Kamoliy teacherni qilganlar. Xo'p, keyingisi Dingo Barnoni qilgan. Xo'p, Muxtasarni bilmadim, esimda yo'q, ko'rmaganman, Ma'rifatni ko'rmaganman, Shohruxni qilgan bo'lsalar kerak, Abdulazizni ko'rmaganman, Kamoliy teacherni ko'rmaganman. Ya'ni shunaqa formatda davom etadi. Xo'p, shu formatda to'ldirib chiqdim. Endi qolganlarda kuzatmaganim uchun yozmadim, lekin buni ichiga kirib analiz qilish kerak bo'ladi. Bu kolon bizga kerak emas, chunki bizda bir-birini tag qilganlar уже bor. Xo'p, mutual comments ham bizga kerak emas narsa. Tak, follow. Endi men eng asosiy joyga keldik. Kim kimni kuzatadi? Qarang. Barnoba bulardan kimni kuzatadilar degan savolga javob olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni xuddi shunaqa ID'sidan kelib chiqqan holatda mana shuni to'ldirishimiz kerak. Tak, Shohrdan boshlaylik. Shohrux Xolimov. Xo'p, Barno Mukimovani kuzatadimi, kuzatmaydimi? Kuzatar ekan. Nega o'tamizda mana Shohrux Xolimov. Follows 1. Ikkinchisi Dingo Barno. Dingo Barno kuzatmas ekan. Hop, ikkinchisi Muxtasar Ma'rifat. Muxtasar. Sadek kuzatar ekan. Xo'p, mana ikkinchisini to'ldirib chiqdim. Bu kimni kuzatishlari. O'tib bir-birlariga interaction oralarida o'tgan interactionni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, keyingisi shared audience yoki audience overlap deydimi? Tak, ya'ni masalan bitta odamning auditoriyasi ikkinchiga o'xshash bo'lishi. Buni o'zini nima desa bo'ladi? Instrumentlar bor, auditoriyani overlap test qiladigan, masalan audience overlap tool desangiz chiqib keladi. Instagramda yozasiz. Sprout Social dedi. Bu kanal nomi ekan. Mana buning ichida, короче, ikkita auditoriya bir-biriga o'xshash bo'lgan, bir-birining auditoriyasi bilan ustun tushadigan imina auditoriya test qilishingiz mumkin bo'ladi. No, bu yerda mana o'zim analizlarim bor. Endi siz bunga vaqt ketkazib o'tirmaysiz. То есть siz vaqt ketkazib o'tirmayman-da, o'zingiz bemalol qolishingiz mumkin. Hop, в принципе shu men topganlarim. Endi xo'p, keling connection stress, ya'ni o'sha influencerda auditoriyasi bilan connection stressini bu yerda belgilab chiqishingiz kerak bo'ladi. Bunda IRR dan o'lchashingiz mumkin yoki o'zingiz boshqa o'lchov birliklaringiz bo'lishi mumkin.
Men endi 1 dan 10 gacha deb belgilaganman. Siz xohlagan holatda weak, strong, 1 dan 3 gacha, 1 dan 5 gacha xohlagan holatda qilishingiz mumkin bo'ladi. O'sha ERR mana kepa ERR yoki engagement rate shunaqa hisoblab o'z chiqarishingiz kerak bo'ladi. Auditoriya bilan qanchalik connection borligini va ularning ta'sir kuchi deyish qanchalik to'g'ri bilmadim, lekin masalan connectionni shunaqa hisoblash mumkin bo'ladi. Xo'p, endi klassda qaysi sohadanligini chiqamiz. Masalan, bu shuni IELTS o'tadilar, General English. Tak, manimcha General. Tak, bu SAT. Tak, IELTS. Study applications usloni. General English. Bizda nima paydo bo'ldi? Bizda imенно scoring paydo bo'ldi influencerlar o'rtasida. Endi biz bu influencerlar o'rtasida bog'liqlik topishimiz kerak va agar qaysi influencerga qilishimiz bizga eng katta samara berishini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Balki bitta influencerga berganimiz bizga boshqalarni ham olib keladi. Bitta influencerga berishimiz boshqa auditoriyalardan ham yetaklab kelishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun aynan shu metod orqali topishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, hozir men sizga buni qanaqa qilishni ko'rsatib beraman. Oddiy holatda nima deydi? Scoring kim bilan ishlash ma'qul bo'lsa, mana 230 mingta obunachisi bor ekan. Va masalan, muxtasar bilan ishlagan ancha выгоднее degan xulosaga kelish mumkin. Mana shu eng katta rezultatni shu beradi degan narsa bo'lishi mumkin. Keling, balkim boshqacha chiqishi mumkin. Shuni analitika olamiz. Buni tak. Hozir men sizga analiz qilishni o'rgataman. Oddiy hisobda, juda oddiy, mana banal holat GPT bilan. Xo'p, GPT ga kirib oldim. Birinchi bo'lib buni topib olishimiz kerak bo'ladi. Download. Tak, Excel formatida tortib olamiz. Tushunamizda, buni tashlaymiz bu yoqqa. Xo'p, bizga nima kerak? Bizga graph theory orqali buni tahlil qilib berish kerak. Give me F. Diagram of answers. Tak, according to graph theory. Analyze connections using data above. Diagramni tashladim. Endi bu menga o'zi razработка qilib berish kerak bo'ladi. Hop. Так. Установить. Hozir rekomendatsiya so'raymiz. O'zi kimdan kelgan yaxshi? O'zi mana graph theoryda bitta narsa bor, imенно rekomendatsiya. Imенно qayerdan boshlayotganingizni bilayotganda o'rtada konnektor topib olishingiz kerak. Masalan, hozir analiz etsimda, masalan, deylik. Qarang, mana bu yerda bizda influencerlarimiz bor, to'g'rimi? Mana qanaqadir mana Abdulaziz mana bunaqa chiqib ketdi. Buni ham tanlab oldik. Xo'p. Deylik. Masalan, bu bunga bog'liq. Bunga bog'liq, bu bunga bog'liq, bu bunga bog'liq, bu bunga bog'liq, bu yoqqa. Hozir bizga shunaqa tartib beradi, lekin masalan shu yerda kulchovoy mana bu odamga agarda nimadir reklama beradigan bo'lsak, masalan bu mana bunaqa bog'langan holat bo'ladigan bo'lsa, e'tibor bering, buni influencer hammaga ta'sir qiladi va bitta influencer reklamasi orqali o'sha hamma ahvatda yoki ularning auditoriyasini ham bir xil qaysi auditoriyaga chiqish mumkin. Bu bizga bir qancha afzalliklar beradi. Masalan, keyingi bosqichlarda deylik, ikkinchi, uchinchi reklama berayotganimizda qana birinchi bu odamga berib, keyin bularga berib ketadigan bo'lsak, bizda tushuncha paydo bo'ladi. Stop, mana ketma-ket reklama berayotganda
birinchi eng katta influencerga berdim, keyin qolgan influencerlarga berdim degan narsa u auditoriyani ham miyasida yaxshi bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan keyingi influencerlar bilan kelishingiz oson bo'ladi. Uchinchidan, именно keyingi influencerlar sizga balkim narxdan olib berishi mumkin bo'ladi, bilmayman. Balkim tekinga просто promot qilishi ham mumkin agarda to'g'ri trigger qiladigan narsa topsangiz. Xo'p, men rekomendatsiyalarni olaylik. Hop. Endi buni mana grafik holatda tushuntirib berdi. Bab muxtasarda connection ko'proq ekan. То есть balkim obunachi ko'p bo'lgani uchun, balkim yo'q. No, именно shuni orqasidan deylik, masalan, mana shunaqa kredit skor bizga baho beryapti. Okay, give me step by step instruct to use all of them. Endi to use degani menda qo'pol chiqishi mumkin, lekin qo'llanish, foydalanish, to есть reklamaga ma'nosida berganman. Shunaqa qilib bizga konkretniy plan tuzib beradi. Endi buni Wizdan kelib chiqib yaxshiroq qilishingiz mumkin. Bu yerda imенно markaziy konnektor vazifasida muxtasar ekan. Tak draw ikkinchi o'rinda barnoma qilinib ekan, deyapti. Niche degani o'zini sohasi qasdi yo'nalish bo'yicha katta influencer deyapti. Top node with inbound clicks, ya'ni masalan juda ham ko'p influencerlar bu odamni vizitga reklama qilmoqchi bo'lsa, bularga qanaqadir ta'sir o'tkazmoqchi bo'lsangiz, birinchi bo'lib bulardan boshlang degan ma'noni beryapti. Keyin bular hammaliga buni follow qilishadi. Bu orqali o'tib ketaveradi degan ko'rishimiz mumkin. Mana endi pointerlar bilan chizmabdi. Pointerlarga uchun alohida user data bo'lishi mumkin. Lekin mana ko'rganingizdek, connectionlar bo'yicha bu yerdan kirib borish mumkin yoki bu yerdan kirib borishingiz mumkin bo'ladi. Bu pastda hammaliga bir xil quvvatga ega, lekin pointerlari boshqa tarafga qarab ketgan. Pointer degani strelka. Hop. Umumiy hisobdoshlar tushuntirib bermoqchi edim. Bilaman, ozgina qiyin bo'lgan bo'lishi mumkin. Undagi influencerlarni ham olishingiz mumkin. Undan katta influencerlarni ham olishingiz mumkin. Umuman muammosi yo'q, problemasi yo'q. Lekin bu konkretniy instrument ularni baholashga, o'lchashga, kimdan boshlash kerak, qanaqa boshlash kerak degan narsaga. Конечно, juda ham ko'p faktorlar bor. Masalan, hozir bitta to'g'ri chiqdi. Masalan, obunachi ko'p influencer kattaroq nima desa bo'ladi, birinchi va scoring bo'yicha birinchi berdi. Lekin ikkinchi o'rindagi Lingua Barnoni akkauntida masalan obunachilar ko'proq, lekin scoring bo'yicha Barnoni qo'ygandan pastroq qo'yib berdi. Shuni hisobidan imенно connectionlar, bog'lanishlar, influencerlarda auditoriya overlappinglarda hisobida konkretniy masalan siz o'zingizga optimal решение olishingiz mumkin bo'ladi. Ba'zida endi ko'p influencerlarda, ko'p odamlarda muammo bo'ladi. Influencerdan reklama olayotganda ham birinchi mana influencerlarni ichidagi influencerdan olsangiz sizga osonroq, keyin ular qolgani masalan balkim organika bilan reklama qilar, balkim bitta просто tak networkga qo'shilib ketish imkonini beradi. Xo'p, umumiy hisobda shu edi. Ko'rgan narsani bilaman, ozgina murakkabroq bo'lishi mumkin. Boshida tushunishingizga, lekin ishlatishda qiyinchiliklarga duch kelishingiz mumkin. Lekin masalan shaxsan menga juda ham foydali, juda ham ko'p masalan ishlatishim kerak bo'lgan joylar bor bu narsani. O'rganinglar. Matematika ham qiziq, matematikadan ham zo'r narsalar olib qo'llasa bo'ladi aynan. Bog'lanishlarda ham mana ko'rdingiz, influencerlarda olish bu bittagina metod, undan juda ham ko'p loyihani
muddatini chiqarish, umuman juda ham ko'p joylarda yordam berishi mumkin bo'lgan narsa. Ozgina qiyinroq bo'ldi. Tushuntirishga qiynalgan bo'lishim mumkin. Bunaqa formatda birinchi videoga olishim o'zim olyapman. Lekin shu qolib ketmasin, boshqalarga ulashib qo'y degan ma'noda tez holatda решение qilib yubordim. Agar yoqqan bo'lsa, oxirigacha oshgacha ko'rgan bo'lsangiz, repost qilib qo'ying storiesga, ulashib mana atmitka qilib qo'ysangiz, masalan, men rahmat deb qabul qilaman, juda ham xursand bo'laman, что odamlar ko'ryapti va ularga foydali bo'lyapti, odamlar tushunyapti.